Assalamu alaikum. Alo qarindoshlar. Canlı yayınlandı. Assalamu alaikum. Yalanı Arapça konuş. Ya Allah. Qadirli qarindoshlar qanday bo'ladi, yaxshimi? Qadirli qarindoshlar qanday bo'ladi, yaxshimi? Ovozim chiqibdi. Men bir o'sha nima orqali deb ishni sinamoqchi edim. Bugun o'sha ishqa Rashid Ahmeti Arad ve Uygurlar degan bir maqolani o'qish menga nasib bo'lgandek turdi, qadrli qarindoshlar. Bu maqolani men nimadan kirib ko'ramadim. Mehmet Ali kardeşimiz Uygur maqala ambardan paylaşıp diken men yana tapamay kirey desem nimani qabul qilmadi. Şunun Uygur to'ridan chiqdi bu. Uygur to'ri başka bir Muhammed abla degan qarindishimizniki qurgan to'r beti bu yerda meni Mahinur Uygur deb turdi. Shu qiziq deyman. Boş maqalam 559 qatim ko'rilibdi. Unga Uygur.tv deganlar bu şu qarindishimizniki to'r nimasi. Yani Uygur televiziyasi deb. Mana shuningki 3,5 yoshlik Elif deydi meni. Boshunda bosh qizi bo'lish kerak. Hamda boshqa to'g'rilagan narsalar, kataloglar, naqshlar, undan keyin balla programmalari hamma narsa borkan bu yerda. Hamda boshqa Qur'on, muqam, bashirat, naqsh, usul, kino, karton, kitob, turish kanallar debdi. Hem Uygur TV, hem Uygur televiziyasi debdi. Biz Uygur.com. Biz Maya'dan köymek tuttuk. Bir yerini izlep baksak. Reşit Rahmeti Arat. Bana Uygurlar Maya'dan kirip. Ben bu şunu bir okuvatay kadarlı qarindoshlar. Bugün meni 560 qatim ko'rildi deb chiqdi. Abduri Yusufcan Yasin tercüme eserken bu. Reşit Rahmeti Arat. Reşit Rahmeti Arat Kazan Tatarlarından yetişip çıkan dünyavi nüfusluya meşhur Türkolog. O 1900 yılı Kazan şehrinin garbi şimaldaki Kona Ücüm'de doğulgan. 1906'dan 1910 yıllar arasında başlanmış terbiyesini algan. 1913 yılı Kızılyar şehrinde otur mektebini, 1918 yılı lise, yani Toluk otur mektebini tamamlagan. 1917 yıldaki Bolşevik inqilabından keyin türlük cemiyetler kurulup, ular qarmaqida har xil jurnallar chiqarilishga başlagan. Reşidi Rahmeti Arat dostları bilan birlikte Birlik nomidagi bir cemiyetni qurib, Yoshlik tengi, yani Yoshlik tengi degan bir jurnalni chiqargan va dastlabki qalam sinoqlarini mushu jurnaldan boshlagan. Rashid Rahmat Arat 1918 yılı askerlik ilinib, biraz kengaytib o'qiydi. Yan tarafdagi narsalar ko'zimiz kelib diqqat bo'linib ketmasin degan niyatda tanishayım buna. Rashid Rahmat Arat 1918 yılı askerlik ilinib aldingi safga o'rgatilgan. 1919 yılı yaralanib Sibirga yo'tib etilgan. Balkim pana elqi nima deymiz? Sibirga palangan bo'lishi mumkin. O Sibir'de Kazan Tatarları toplashib o'ltiraqlashgan yerlardagi medeniyet hareketlerining muhim icraçılardan biriga aylangan.
1922 yılı Germaniyaga berip felsefe fakultetiga o'qishga kirgan. O'qish mezgilida adabiyot, falsafa va turkologiya bilan munosabatli dars va seminarlarga qatnashgan. Bu jarayonda yana har qaysi yerlardan kelgan turklarning qurgan jamiyat va uyushmalar qatnashib, jurnallarda turli maqolalarni e'lon qilgan. 1927 yılı Selişturma Türk Dili sahasida yazgan 6 yılda yardımcı piyalla ve Ravish piyalla namlı doktorluk dissertasiyasını yaklagan. Bu eseri yine bu şu eseri bilen lektorluk ünvanına erişken. 1931 yılı Şerh Diller Mektebi'de Şimali Türklerinin tili, edebiyatı ve tarihi kesbi boyunca doçent bolgan. Yani doçent dep buyurdu. Bu jarayonda dastlabki ilmiy asarlarini o'rtaga chiqarishga boshlagan. Rashid Rahmati Arat 1933 yılı Ma'rif Ministrligining taklif bilan Turkiyaga kelib, İstanbul Üniversitesining Adabiyot fakultetida Türk tili ve edebiyatı kursiga professorlikka tayinlangan. 1958 yılı 4 ayning 26 kuni ordinarius professor bo'lgan. Türkiye Türkologiyasının, yani Türkshunoslikning qurilishi ve yıldız tartışıda Arat'ның büyük bir ecri var. Ve Bangkok tarafidan kurulgan Seliştirme Türk Dil Tədqiqatını Türkiye'ye elib kirib, umumlaştırgan ve to'liq bir taraqqiyotga erishtirgan kishi dal Rashid Rahmat Arat idi. O bu sahada Şinasi Tekin, Talat Tekin, Saadet Çağatay ve Nuri Yüce qatarlıq təsiri küçlük nurgun o'quvchilarni yetishtirib chiqqan. Bugungi kunda bu ilm tarmoqi Türkiye Türkologiyasida asos o'rnatirmoqda. Türk, yani Türkiye tilining bir qancha davri ve sahasini yuritib bergan bir muncha asarlar bilan birlikda Türk transkripsiyon yazıqını Rashid Rahmati Arat ijod qilgan. Bo'libmi, Türk tilining tarixiy taraqqiyotining faslini sizlagan asari Türkologiya tadqiqotlarida izchil tatbiqlanmoqda. Rashid Rahmati Arat. Ovozim qanday chiqadi bir qarab boqay. Rashid Rahmati Arat. Yaxshi chiqibdi. Rashid Rahmati Arat Türk tilinin umumi tarix taraqqiyotini ve umumlaşkan şivelerini dünya boyunca en yaxshi biladigan alim. O, qadimki Türkçenin cümleden Uygur içinin en büyük mutaxassisi. Uygur yazıqını okuş ve yazışını dünya boyunca en yaxshi biladigan Türkolog. Hakikaten Türkologiya onun için mübarek ve ulug' bir ilim sahasiga aylangan. O, Avrupalık Türkologlarının en büyüklerinin yüzüge tikilip durup, Türkologiya sizlar üçün bir kesip ve turmuş ötkürüşünün bir vasıtası. Lekin biz üçün her nersidir. Yani Türkşünaslığın demekçi. Ve onların bu sahadaki yengillik bilen kılgan hükümlerine asla yol koymaydı. Rashid Rahmati Arat davransız ama hakiki mendeki yüksek ve temperver kişiydi. O Türkiye milletine kişiler asallıkça kılalmayılan kattı ilmi emgekleri bilen hizmet kılan. Avrupa ilim dünyasının Hristiyanlık ve Türk düşmanlığı pırap durgan tarafları bilen en keskin küreş kılgan kişi. İslam Ensiklopedisi, İslam kamusu ne muşunda bir süzgüçten ötküzüp, onu Türk tefekkürüne uygunlaştırgan ve onun bir Türk Ensiklopedisi ruhunu atakan kişi Rashid Rahmati Arat'tır. Demek, Türkçe İslam Ensiklopedisinin meydana kelişi Rashid Rahmati Arat'a tayangan. Arat, Türkiye ilim peninin gururu bolgan bu eserge ruhi cihettikiga o'xshash şekil cihetdimi ölçem ve mükemmellikni beg'ishlagan edi. O bu katta kamusqa öz imzası bilen bir muncha moddalarni yazgandan başqa yana sansızlagan eserlerini tercüme qilib ko'rgizgan. Rashid Rahmati Arat to'liq kuchlik muhabbet bilan bog'langan bu eser onun tadqiqot ishlarida en muhim o'rin tutgan edi.
Rashid Rahmati Arad xuddi katta asarlarni o'ttirib chiqarish uchun yaratilgan odamdek cho'nqur bir tadqiqot iqtidoriga ega edi. U qo'lga olgan har qanday bir masala va temada boshqalar qaytadan bir narsa deyishga o'rin qolmaydi. Türk hukuk felsefesinin en büyük eseri boğan Kutatlu Bilik del onun ecri bilen dünyaya özünü kayıt tonutkanedek kadimki Türk şiirleri, Edebetul Hakayık, Baburname, Turpan tekstleri 6. ve 7. tomlarını yine o teyyarlap ilan kılgan idi. Kutatlu Bilik'ninki nuskusu meni uyandığımda Reşit Ahmet Arati'ninki tercüme kılgan. Yani bu Kutatlu Bilik'nin Türkçü avazda kıldıgan bir iş vardı inşallah ama. Amalga oshib qolar. Sharqda Saxilindan tortib g'arbda Istanbulga qadar bo'lgan joylarda yashaydigan barliq turklarning kultur va madaniyatini tadqiq qilish va uni dunyoga tanitishni. Bu orqali turk birligini yaratishni maqsad qilgan Turk kulturini tadqiq qilish institutining faoliyatlariga qizg'in ishtiyoq bilan ishtirok qilgan Rashid Rahmati Arad bu institutni o'zining idealdagi muassasa sifatida qarab onun terakkiyatı için can, dil bilen yardım kılgan. Bu institut kurulan günden başlap, onun idari işleri ve ilmi cemiyetlerde faal vazife ötügen ve ilmi tədqiqat işlerinde devamlı katlaşkan. Türklerin ilmi hayatı ve milli şeref için büyük aziz sonundurken Reşit Rahmeti Arad 1964 yılı alemden ötken. Onun maddi hayat tarihi 64 yıl yaşap, qurg'uni bilan ma'naviy hayot tarixi bo'lsa turk dunyosi ichida mangu yashirib turadi. Aradning iduq uyg'urlarning kultur va madaniyat haqida qisqacha ma'lumot berishni maqsad qilgan Uyg'urlar nomli bu maqolasi 1933 yili 1934 yillarda yozilgan. Bu yerda shuni eskartib qo'yamizki 19 asrning oxirlaridan boshlab turpandan topilgan qadimki Uyg'urlarga mansub turli vasiqalar shu chog'da texi to'liq rətlib və sistemalik bir tədqiq qiladigan bosqichga kirmagachga Arad ba'zi masala haqidagi fikrlarini keyingi tadqiqotga qoldirgan. Haqiqatan bularning ba'zilari keyingi tadqiqotlar natijasida oydinlashdi. Şuna bu maqolani o'qiganda uning yozilgan vaqtni nazarda saqit qilmasligini umid qilamiz. Yana shu bir masalani eskartib qo'yamizki, bu maqola tilga ilingan Türk degan nom bizning matbuotlarimizga turkiy millatlarni ko'rsatadi. Biz avtorning fikrini aynan ifoda qilish maqsadida buni asli shakli bo'yicha oldik. Yana ba'zi jo'grafiyalik nomlarni asli shakli bo'yicha elib tirnoq ichiga bizning matbuotlarimizdagi atalishni eskartdik. Maqolaning o'qishchanligini va o'qirmanlarning bilim seviyasining har xil bo'lishini nazarga ilib, maqolaning ba'zi qismini va oxiridagi izohatni qisqartib o'tishni loyiq ko'rdik. Tercümandan, yuqoridagi tercümanning so'zi ekan. Endi bu kirish so'z. Dünya xaritasiga nazar tashlangan hamon Türk davlatlarining naqadar muhim bir yerni egalligini darhol ko'zga chalig'idi. Bu keng zamin ustida Türk millatining yaratgan tarix va kultur manqulotlari keyingi davrlarga qadar yot ellar tarafidan bu millatning manfaatiga qarshi maqsadlar uchun qo'llanildi. Bugungi dunyo xaritasining biz ko'rayotgan mushu shaklini elishida Türk millatining o'ynagan roli hozir qadar yetarli darajada tadqiq qilingan emas. Yalnız dünya xaritasının algan şekilde emas belki yana türlü milletlerinin şekillenişide ve tarixinin yaratılışında mı Türk milletinin təsiri zor bolğan. Şərq bilan Qərbni, Şimal bilan Cənubni bir-biriga bağlayan və bu tərəflər o'rtasida daimlik münasibət bəlbəğlərini yaratqan Türk milletinin tarixi vəzifəsinin yalnız maddi kültür sahəsi bilan çəkilib qalmağanlığı muhaqqaqdır. Əfsus, yığınqı tariximizmi haligacha to'liq degidek yuritilgan emas. Türk tarixini ve Türk kültürünü bu milletning foydalanishi ve ideali, milliy ideyasi noktasını ürünüş fikri keyingi vaqtlar kadar mevcut emas edi. Mana shu sababli talay eserler davomida Türk milletinin yaratgan kültür eserleri
hemişe yat namlı aslı ilim ve medeniyet sahasına çıkarıldı. Kültür tarixida doim boshqalarning hisobiga yozib qo'yildi. Jungo, Tibet, Hindistondagi turk madaniyat asarlaridan boshlab, keyingi vaqtlarga qadar turk külturi mahsulotlarining dunyo tarafidan qanday shaklda tanilganligini ko'zdan kechirish bu g'ayri tabiiy vaziyatni tushunishga kifoya qiladi. Qanday ahvolda bir millatning o'zlik, ya'ni milliy xoslik tuyg'usi va uning yaratgan kultur asarlari shu millatning hayotda ko'rishida foydalang'ili bo'lmaydigan bir xil kelib qoladi. Buningga tehi javob berilgan emas. İşinişimizce Türk kültürü sohasidagi ilmiy tadqiqotlar Türk ishleri nuqtai nazaridan yurgizilganda va bu orqali erishilgan natijalar milliy mavjudlik masalasi bilan bog'langan chog'da yana bir hassa qimmat va ahamiyatga erishgan bo'ladi. Türk kültürünün tədqiq qilinishi uchun lozim bo'lgan materiallar Türk tarixining ayrim davrlaridan bizga yetib kelgan asarlardan mavjuddir. Avval bularni tədqiq qilish va Türk ruhining ijodiyat quvvatlarini va xususiyatini aniqlab chiqish lozim. Türk millatining moddiy va ma'naviy kültürünün zamonimizga qadar yetib kelgan asarlari shu qadar ko'p va mo'lki, tarixda mushundoq bir merosga ega millatdan nihoyat oz. Lekin bu asarlarni muayyan bir plan ichida o'z ishlarimiz uchun tadqiq qilishimiz zarur. Har vaqt yechitilgan, kengaytirilgan va yuksalgan bu kültürni tepishimiz Türk millatining shonliq o'tmishi bilan porloq kelgusini bir-biriga bog'lashga yordam beradi. Cumhuriyet Türkiye'sini yaratgan Atatürk aynı vaqtda milletiga o'z ma'niligini tiklab bergan. Tarix va kültür sohalaridagi milliy masalalarni tunji qatim Türk masalalar ustiga qurgan edi. Türk milliy masalasiga Türk millatining hayotlik masalasi shaklini bergan buyuk qo'mondon Atatürkning asarlardan beri sal qarilib kelgan bu muhim sohaga ko'rsatgan muhabbati ve tevrenmez ma'naviy kuchi bu sohaning pat aradagi taraqqiyotning porloq bo'lganligiga yetarli bir dalildir. Chunki o'z idealiga erishgan va dunyo kulturiga o'z ma'niligining tambasini urgan bir millatning angliq bir shaklda kurash qilgan va o'z idealiga qarab angliq holda ilgirlagan millat ekanligi shubhasizdir. Uyg'ur madaniyatiga qisqacha bir nazar. Şinjan'da edip berilgan ekspedisiya jarayonida topilgan materiallarga ko'ra, asrlar davomida yer yuzining Türk medeniyet rayonlarida eng muhim o'rinlarni egallagan va bu yerlarning kültür hayotini shakllantirishda va siyosiy tadqiqot intayin cho'ng rol o'ynagan Türk millatining jo'g'rofiya jihati ko'pincha bir-biridan ayrilib turgan qismlarining tarixdagi musofini izlab tepish va kelajakdagi taqdirini ko'rib yetish unchalik oson ish emas. Uzun davrlarni ve keng rayonlarni o'z ichiga olgan manbalarni bir yerga to'plash va ularni o'xshash nuqtai nazar bilan bir kültür hali tadqiq qilish ishi faqat mushu rayonlarda ilib berilgan turli izdenish qidirishlarning to'liqlanishiga bog'liq bo'lmoqda. Türk qavmlarining turli davr va rayonlarda qo'shni millatlar bilan bo'lgan munosabatlari bu millatlarning tarixida ayrim bir epizod holida xotirlangan. Bularni bir yerga to'plab bir-biri bilan selishtirish lozim. Lekin buninglik bilan ish bitmaydi. Bu shaklda erishgan natijalarni Türk millatining qo'lida mavjud tarixiy materiallar bilan selishtirib, hammasida faqat birla nuqtai nazar bo'yicha jiddiy bir tasqashdan o'tkazish zarur. Faqat mush shaklda Türk tarixining turli davrlari haqida haqiqiy to'g'ri bir natijaga erishish mumkin bo'ladi. Türk tarix tadqiqotlari uchun sharqda jungo manbalar xeyli keng va mo'l material hisoblanadi. Tarixda yot millatlarni doim o'zining ko'z qarashi bo'yicha kuzatgan jungo manbalari ilmiy va jiddiy tadqiqotlar uchun asos bo'lishidan xeyli yiroq bo'lsa-mu, bularning paylanish imkoniyati har vaqt mavjuddir. Bular kronologik, ya'ni yilnoma shaklida jihatdan ratlanib, boshqa yaqin ilmiy tarmoqlarning yordami bilan oydinlashtirilishi kerak. Türk tarixiga, bo'limi qadimki davrlarga aloqador bo'lgan bu xil manbalardan har kim foydalanadigan bir shaklda nashr qilinishi yolg'iz tarix tadqiqotchilari uchun emas, Türk kültürünün boshqa sohalarini tadqiq qilganlar uchunmi lozim va zarurdir. Bu sohada bugunga qadar ilib berilgan tajribalardan bir narsani aniq ko'rdikki,
Asiyada bugün Türk memleketi sifatida ko'rinayotgan yerler qadimgi zamonlarda sharqqa, shimolga va janubga qarab texmi cho'ng ko'lamda suzilgan bo'lib, tarix qayd qilgan dastlabki davrlardan e'tiboran har vaqt turklarning vatani bo'lib kelgan va bu mamlakatning har bir nuqtasi turk millatining tarixdagi musofasi va taraqqiyotiga shohid bo'lgan. Bir tarafdan Shimoliy Hindistondan boshlab bugungi Mo'g'uliston, ya'ni Mong'oliyaning shimoliga qadar suzilgan. Yana bir tarafdan sharqda bugungi G'arbiy Jungo qadar bo'lgan mamlakatlarni o'z ichiga olgan barliq zaminlar turk qavmining davlat tashkilotlariga tava bo'lgan. Bu zaminning chegaraga yaqin bo'lgan ba'zi qismlarining pat-pat siyosiy hurriyatdan ayrilib qolgan ahvollarini ko'rilgan. Lekin bu keng rayonni bir nuqta uyushtirgan markaziy zamin har vaqt turk mamlakati degan sifat bilan to'nilib kelgan. Bu merkezin içindeki siyasi hakimiyet zamanının ihtiyacı yüzünden türlük devirlerde türlük Türk kavimleri arasında anlaşıp tuğan. Türk kavimleri hayatlık körüşüde başka milletlerden sokuşkundek öz işinden uğraşıp tuğan. Bu uğraşlarda zafer kuşu bugünü bir Türk kavminin, ertesi yeni bir Türk kavminin beşiğe kongan. Türk vatandagi siyasi merkezin ismi ve onun özgürlüğü hiç kaçan o devirdeki Türk milletinin özgürlüğü sebep olmagan. Nəhayət təbii ki, bu siyasi özgürlük jarayonida ba'zi Türk qavmlarining bir yerdan yana bir yerga ko'chishiga o'xshash voqealarmi ko'rilgan. Bo'libmi bular turlik Türk qavmlari ishida ko'chmanlik tashkilotini eng ko'p muofizat qilganlar ishidan chiqqan. Türk to'lqinlari, ko'ch harakatlarining qarovsiz holda g'arbga qarab yiqishigami balkim bu xil voqealar sabab bo'lgan bo'lsa kerak. Lekin Türk tarixida har qanday bir o'zgarishda yangi tarkiblar meydonga kelgan hamon bu yangilikning asosi doim uningdan bir asos ustiga qurilgan edi. Bo'libmi bu vaziyat Şinjan'da shundoq edi. Ya'ni Sharq Turkiston demakchi. Bu yerdagi turk to'lqinining pat-pat sharqqa, shimolga, g'arbga va janubga qarab oqqan. Lekin bu to'lqinni yasagan turk dengizi bu mamlakatning hech bir yerida hech bir zaman qurib qolmadi. Bu Türk dengizi ishida Türk irqining mansub emasligi tamoman yoki qisman ma'lum bo'lgan kichik orollar holatida yashagan qavmlarning mavjudiyati butunlay ayrim bir masaladir. Bu qavmlarning bu yerga kelib yashab va oxiri yo'qolib ketgan. Shuningdek, Türk tarixining turli vaziyatlarda o'ynagan roliga yarasha bir muncha izlarni qoldirgan bo'lsa-mu, asosan umum vaziyatni o'zgartgidek biror omilga aylanmagan. Uyg'ur so'zi boshqa bir muncha tengdosh nomlarga o'xshash ham bir turk qavmining, ham bir turk siyosiy tashkilotining nomidir. Uyg'urlar faqat tarixning muayyan bir davrida bu yerlarda yashagan turk guruhlarini o'z tashkiloti ichiga to'plagan va bu guruhlarni idora qilgan bir to'pdir. Biz Uyg'ur tashkiloti, Uyg'ur kültürü ve başka taraflarını söz açkanda hech qachon boshqa turk qavmlari bilan munosabati bo'lmagan va o'z oldiga yashab madaniyat yaratgan bir qavmni ko'z oldimizga keltirmaymiz. Aksicha, Uyg'ur va kültürünü uningdan burunqi tashkilot va kültür yo'lidagi bir bosqich sifatida qabul qilamiz. Bu jihatdan Uyg'ur madaniyatining har qanday bir sohasidagi ifodasi ustida o'ylanganda onun üzülün burqi əsərinin davamı və tərəqqiyat ekanligini hamda özünün keyinkiler üçün bir asas təşkil qılğanlığını nəzərdə tutuşumuz lazım. Bugün Uyğur mədəniyyəti, Uyğur dili, Uyğur güzel sənəti deganimizdə biz yalğız Uyğur degan ismdə atalgan bir Türk qavmilla emas, bəlkə yana Uyğur qavmi tərəfindən idarə qılınğan şu devrdeki barlıq Türk toplarını köz aldığımızga keltirimiz. Bu devirde yaratılan eserlerini bir kavimnin eserleri süpütüdü emas, belki Türk milleti tarafından muayyen bir devirde muayyen bir terakkiyat seviyesiga keltirilgan bir baylık süpütüdü tuğunuyuz. Ma'lum bo'lgandek, Şinjan'ın vaziyeti, yani Şarkı Türkistan'ın vaziyeti, Uyguristan'ın vaziyeti, Uygur rayonunun vaziyeti, ahalisiyle o yerinin kültür hakkında tarihi malumatlar nahayeti az.
Xənzularning tarix kitoblarini texchilar ilmining har bir sohasi uchun gumonlanmay va ikkilanmay turib foydalanғалы bo'ladigan birag'a keltirgili bo'lmadi. Bu mamlakatning tarixida doim o'zgarish bo'lib turishi, xənzularning yat millatlarga unchalik ahamiyat berib ketmasligi, xənzu yezig'ining boshqa millatlarning ismini aniqlash uchun aplik bo'lmas qatorliq sabablar o davrning tarixi uchun Jungo manbalarining foydalanish imkoniyatini azaytadi. O'rta Osiyo tarixiga oid bo'lgan boshqa ma'lumotlarmi O'rta Osiyoliklar bilan har qanday bir munosabatda bo'lgan qo'shni yoki yot millatlarning tasodifiy yezib qo'ygan xotiralaridan iboratdir. O'rta Osiyoda yashagan millatlarning bo'lib tarixiy ahamiyati jihatdan oldingi o'rin egallagan Türklerning o'zidan saqlanib qolgan ma'lumotlar yo'qning o'rnida edi. 19 asrning oxirlariga kelganda vatanimizda Sharq Turkistonda, Uyg'uristonda, Uyg'ur rayonida favqulodda muhim asarlar topildi. Madaniy davlatlar o'rtasida asrlar bo'yi vositachilik rolini o'ynagan va bu davlatlar o'rtasidagi madaniyat munosabatlariga o'zining ijodiy kuchi bilan ishtirok qilgan bu mamlakatdagi dastlabki tadqiqotlar natijasida keng ko'lamli go'zal san'at asarlari bilan yozma asarlar o'rtaga chiqarildi. Bu asarlar ustidagi dastlabki tadqiqotlar natijasida bu yerda insonlar zodi o'ylab boqmagan buyuk bir madaniyatning mavjudligi namoyon bo'ldi. Dunyoda barliq kelgan har qanday bir bayqash bu qadar keng ufuq ochib boqmaganidek, dunyoning hech qanday bir yerida bir davlatning tarixini ko'rsatib beradigan bunchalik materialning o'rtaga chiqqanligi ko'rilgan emas. Bu yerda topilgan kultur asarlarining ahamiyati yolg'iz Uyg'uriston, Sharq Turkiston, Uyg'ur rayoni bilan cheklanib qolmay, yana butun Yiroq Sharq tarixi uchunmi yangi yo'l ochib berdi. Şinjan'da topilgan bu asarlar büyük bir medeniyetning mavjudligiga guvohlik beradigan kichik mash'aldir. Bularning tuproq ostida yo'riqlikqa chiqishini kutib yotgan cheksiz kultur asarlarining azli bir qismini tashkil qiladiganligini xotirdan chiqarib qo'ymaslik kerak. Şinjan'da yine Uyg'uriston, Sharq Turkistondan boshlangan, biroq dunyo urush tufayli to'xtatib qo'yishga majbur qilingan ekspedisiyani davomlashtirish kerak. Yangi kultur asarlarining o'rtaga chiqarilishi va o'rtaga chiqarilganlarining tadqiq qilinishi Türk millatining tarixidagi bir davrni o'z material orqali ko'rishimizga va o'rganishimizga yordam beradi. Uyg'uristonda, Sharq Turkistonda ilib berilgan ekspeditsiya natijasida topilgan materiallar ilim dünyasının her bir tarmaqqa aloqador bo'lishdek mohiyatga ega edi. Bu yerda ko'pincha burxonchilar, buddistlarga oid bo'lgan turlik dinlarning ibodatxonalari topildi. Bu ibodatxonalarning me'morchilik shakllarida qo'shnilarning ta'siri ko'rilish bilan birga O'rta Osiyoliklarga xos xususiyatlar bor. Bu ibodatxonalarning va rohiblarning xos hujralarining tomlarida ko'rilgan ko'pincha diniy rasmlardan iborat bo'lgan naqsh va boshqa yuksak san'at asarlarining to'liq tadqiq qilinishi uchun xeyli uzun vaqt ketdi. O'rta Osiyo san'ati mazmun va shakl jihatdan Hindistonning ta'siriga eng ko'p uchragan. Bo'libmi Shimoliy Hindiston tarixi qilgan Gandhara san'ati Sharqiy Şinjan'da dastlabki davrlarda muhim bir o'rin egallagan. Şinjan, yani Sharq Turkiston, bütün Sharqiy Osiyo san'ati uchun bir vositachi bo'lgan. Lekin bu saodatiga bir muncha sabablar to'liq oydinlashtirilmadi va oxirgi yakuni so'zlanmadi. Uyg'uristonda Sharq Turkistonda topilgan bu go'zal san'at asarlarining qimmatini bekitish uchun xeyli tadqiqotlar elib berildi. Bo'libmi ayrim xususiyatlarni bir-biridan selishtirib, bu yerdagi san'atning taraqqiyot yo'lini va davrlarini aniqlash tajribasi elib berildi. San'at va kultur butkul dunyoning o'rtaq meli. Shuning uchun bir yerda texmi yuksak taraqqiyot darajasiga erishgan bir davrning yana biriga belgilik ta'sir ko'rsatishi
bəkmۇ təbiidir. Lekin hər bir irq və hər bir millət bu ijadiyyat işiga bir mavjudluq yoki boyliq sifatida ishtirok qilgan. Bu taraqqiyotda turk irqi və turk millatining bir o'rni borligi və uningmi bir tarixiy burchni utuqliq o'rnaganligi shubhasizdir. Tariximizda qolgan har bir vasiqa Türk milletinin zimmesiga yüklengen tarihi vazifege zor derecede ciddi muamele qilish orqali uftuqqa erishganligini ko'rsatmoqda. Lekin shu yoki bu sohada Türk milletinin ishtirok qilishi bilan vujudga kelgan asarlarda bizning hassimiz qanchalik? Biz bu yoki shu asarning asar holatiga kelish uchun o'z aloyligimizdan va o'z manligimizdan nimalarni bildik? Bunu aniqlash uchun o'z deganlik dunyo ilm faniga yangi bir shakl berish deganlikdir. Buni aniqlash deganlik o'z tariximizning va o'z mavjudligimizning texmi ochiq ko'rinishi uchun material tayyorlash deganlikdir. Tarixdan qolgan asarlarning eng muhimi shu bizga yozma asarlardir. Bu asarlarda her bir milletning ruhining va kültürünün yüksekliği namoyon bo'ladi. Bu asarlarda xuddi milletning o'zi so'zlayotgandek tuyuladi. Uning hayoti, tuyg'usi, o'tmishi va kelgusiga bo'lgan qarashi shu asarlarda uchraydi. O bir milletning necha ming yillik tarixiy davrlarni va bosqichlarini bir-biriga bog'lab, milletni zamon va makon farqlarining sirtida bir butun holatga keltirdi. Bu jihatdami Uyg'uristonda, Turkistonda, Sharq Turkistonda topilgan asarlarning ahamiyati nihoyatda zo'r. Bu yerda topilgan asarlar shu davrlarda ma'lum bo'lgan butkul kitob shakllarini o'z ichiga oladi. Hindistonda qo'llanilgan yaproq kitob shakli, Sharqning tomar shakli, muqovalangan yoki ayrim sahifalar holatida faqat o'ttirisidan bog'langan asarlarning har xili bor. Yeziq materiallar sifatida qo'llanganlarda yog'och, qiyin daraxtning qo'ziqi, palma yaprog'i, teri, ipak, raxt va qog'oz qatorliqlarning turli shakllari topildi. Uyg'uriston, Sharq Turkistonda topilgan til va yeziqlarning soni nihoyatda ko'p. Türk dünyasının bu qismini tanıış uchun unutilmaz tirikchilikni ko'rsatgan A.B. Likopning ma'lumotiga ko'ra, bu yerda turli davrlardan bugunga qadar 24 xil yeziq ve 17 xil til saqlanib kelgan. Bularning ichida hozir qo'llanilmaydigan yeziqlar bo'lganidek, shu vaqtga qadar mavjudligidan xabarimiz bo'lmagan til va shivalar bor edi. Bu asarlarni yozish uchun qo'llanilgan qog'ozlarning eng qadimgisi 2 asrga yetib bordi. Bu dunyoda topilgan qog'ozning eng qadimgisi bo'lib, insoniyat tarixi uchun eng cho'ng kashfiyot hisoblangan Seylunning kashfiyotidan 20-30 yil keyingi tarixga mansub edi. Uyg'urlar ma'rif bo'lgan ehtiyojga texmi tiz va texmi oson javob berish uchun yog'och qilib orqali kitob yozishdimi tarix qilgan. Bu Uyg'ur ishchilarning beslash uchun qo'llanilgan bu usul o'zining eng yuksak taraqqiyot saviyasiga erishgan. Matbuotchilik texnikasining dastlabki davrini ochgan bu usul Iroq sharqida haligacha qo'llanilmoqda. Yog'ochdan ayrim yasalgan Uyg'ur harflari bilan kitob yozishmi Uyg'urlar tarafidan tajriba qilingan. Dunhuangdan topilgan yog'ochdan yasalgan Uyg'urcha matbaa harflari buni ko'rsatib beradi. Dunhuangdan topilgan yog'ochdan yasalgan Uyg'urcha matbaa harflari buni ko'rsatib beradi. Qidirib tekshirishlarga asosan ibodatxonalar va rohiblarning hujralaridan hujralar atrofida elib berilganligi uchun ya'ni qidirib tekshirish asosan ibodatxonalar va rohiblarning hujralari atrofida elib berilganligi uchun topilgan asarlar ko'pincha diniy hujjatlardan iborat edi. Bo'libmi ma'ni dinning mohiyatini aniqlash uchun Shinjongda topilgan asarlar va bularning Sharq Turkistonda topilgan asarlar va bularning ichidagi turli qismlar nihoyatda muhimdir.
G'arbda butunlay yo'qolgan bu dinning haqiqiy asarlari hozirga qadar faqat mushu yerdan topilgan tekistlardan iboratdir. Keyingi vaqtlarda Misrdan topilgan Mani kutubxonasida qandaq asarning borligini texcha yaxshi bilmaymiz. Tamam. Qarab bakay. Mezmun xeyli bakın. Saat birden 40 kitapta kadarlı qarindoshlar. Bir mezmun tuguguncha o'qiyotay. Mana Uyg'ur eli yuqorida ko'ringandek 10 asrning boshlarida Buyuk Mo'g'ul imperiyasining bir bo'ligiga tava bo'ldi va keyin siyosiy hayotini qo'llab qoladigan vaziyatga qayta erisholmadi. Shundoq bo'lsin Uyg'ur madaniyati texmi uzun mezgil davom qildi. Mo'g'ul davlatining idora tashkilotini qurgan va bu davlatning kultur sohalarida uningga yo'l ko'rsatganlarning zo'r ko'p qismi yana Uyg'urlar edi. Moğollar ve ulanın qarindoshları bo'lgan Manjularning bugunga qadar qisman o'zgartishlar orqali asosan aşı Uyg'ur yozig'ini qo'llanib kelayotganligimi buning bir dalili hisoblanadi. Meni qaranglar. Moğollar ve ulanın qarindoshlari bo'lgan Manjularning bugunga qadar qisman o'zgartishlar orqali asosan aşı Uyg'ur yozig'ini qo'llanib kelayotganligimi buning bir dalili hisoblanadi. Anladingmi? Manju hozir 300 yil Xitoyni boshqardi deymizmi? Demek ki Manjularga yani Çin sulolasiga ta'sir ko'rsatgan yana Uyg'urlar ekan. Ularga yezib ijod qilib bergan yana Uyg'urlar ekan. Anladingmi qarindoshlar? Mana shunday ekan. 13-14 asrlardagi Şinjanning yani Uyg'urlarning, Uyg'uristonning madaniy hayotida cho'ng bir o'zgarish davri bor. O'rta Osiyodan kelgan yangi bir kultur jarayoni tunji bo'lib islom sulolasi qurilgan Qashqar orqali Şinjanga kirishga boshladi. Bu eserde asırlardan biri davamlaşıp gelgen Burkan, Budda, Mani ve Hristiyan dilleri itikadın kılıp, bularning o'rnini islom dini ve islom medeniyeti egalladi. Bu o'zgarishning asta ammo ba'zida qonliq shakl bilan borliq kelganligi ma'lum. İslamiyetning nufuzi bilan arab yoziqi kirib keldi. Buning bilan diniy sohada burqanchilikning melidek ko'ringan Uyg'ur yoziqining ilgirki o'rni tavlangan bo'lsa-mu, ijtimoiyatdagi o'rni butunlay yo'qolib ketmadi. Bu yoziq uzun mezgil İslamiyetda texchilik qilgan bir qism ahli ishida o'rnini muhofazat qilib kelganidek, masalan, burqanchilarning diniy ta'limotini o'z ichiga olgan mashhur asar Altun Yoriqning Leningrad nusxasi 1687 yili shu yoziqda ko'chirilgan. Ya'ni 1687 yilgacha shu yoziq qo'llanilgan degan gaplar. Moğol imperiyasining varisi bo'lgan Türk xonliqlaridami uzun mezgil milliy va rasmiy yoziq sifatida qo'llanib keldi. Bu xonliqlardagi yorliqlar butunlay bu yoziq bilan yozildi. Türkçe'ye tercüme qilingan Farsça asarlarning Uyg'ur yoziqi bilan yozilishi bu milliy an'ananing naqadar kuchli ekanligini ko'rsatib berishga kifoya qildi. İslomiy davrga oid bo'lgan va til e'tibori bilan Uyg'urcha yozilgan Qutatqu belikning Uyg'ur yoziqi bilan yozilishi yoki keyin ko'chirilgan bo'lishi ayni shaklda sharhlanadi. Qutatqu belik bilan boshlangan musulmon Uyg'ur adabiyoti o'zining jo'g'rofiya varisi bo'lgan va Chag'atay adabiyoti degan ism bilan to'nilgan bir adabiy davrga qadar davomlashib keldi. İslamiyetga oid Uyg'urcha asarlar oz uchraydi. İslamiyetning kengayishi uchun qo'llanilgan usul balkim Sharq Turkiston muhitida yot dildagi atalg'ularni işletiş lazım tapmaganlıktır.
tapmagandır. Her halda kolumuzda İslamiyet'in burqançılık bilen karma-karşı haletga kelganligini ko'rsatib turgan bir eser yo'q desek, xato qilgan bo'lmaymiz. Bu holat burqançılık uchun aynidir. Bütün Şərq məmləkətinin tarixi, tili və mədəniyyəti üçün ən çox mənbə təşkil qılğan Şinjan kəşfiyyatı, yəni Uyğuristan, Şərq Türkistan tepilmələri bizning tariximiz, tilimiz və mədəniyyətimiz üçün nimalarni bəri, nimalarni durdu. Türk namı bilan atalgan bu məmləkətinin qoynida həmmədən bəkrak Türk dünyası üçün material saqlanğan. Bu məmləkət özünün egisi bolğan Türk millətinin tarixi üçün texmi yeni bir muncha əsərlərini ortaya çıxarıb, Türkşünaslıqda yeni bir dəvrni açdı. 19 əsrin axırlarında Şimali Moğolistandan tepilgan Köktürk abillərinin oxuluşu Türk milletinin tarihi ve kültürü hakkında ekip yürüyen asassız qarashlarni medeniyet dünyasının kallasını çıkarıp taşladı. Uyguristan'da, Şinjan'da, Şərq Türkistan'da tepilgan Uygur eserleri Türk medeni hayatının ufuklarını çeksiz kengaytishla birlikte Türkşünaslıklarının, Türkşünaslıkның ayrım sahalarini bugünkü kadar tasavvur kılınmagan yeni materiallar bilen təminledi. Uyghur deyildiğin bir Türk kavminin yaşaganlık. Bunların Uyghur yazığı degan nam bilen meşhur bolgan bir yazık usulunu kullanganlık. Ve bu yazık bilen eser yazganlık hakkında haber var bolsunmu, lekin bular hakkında aniq ma'lumot yo'q edi. 1069 yılı Kaşgar'da yazılgan. Afsus bugünkü kadar her kişi payını alaydigan bir halet keltirilmegen qutatqı bölük en qadimki Türkçe eser deb qaralib kelgan idi. Keyinki vaqtlarda ahvallarni selishtirganda nəhayət az miqdarda bolsunmu Arabça və Farsça sözlərini qo'llangan və məzmun jihatdan İslam mədəniyyəti dairəsiga kirgan bu əsər Uyğur ədəbiyyatı bo'lib İslamiyatda burunqi Türk ədəbiyyatı haqida ma'lumotga erishishimizga yordam bermagan idi. Şinjandan topilgan Uyğur əsərləri bizga, yəni Şərq Türkistandan topilgan Uyğur əsərləri bizga Türk kültür hayotining bir qancha asr burunqi holatini tunitdi. Kültür bütün dünyanın ortak melidir. Belgelik bir coğrafiyelik birleşikde yaşayan milletlerin eserlerinde aynı şerait işide vücudga kelgan yoki bir-biri bilan bo'lgan munosabatlar tüpeyli bir-biridan yani biriga o'tgan ayni shakllarni uchrata olamiz. Bo'libmi bu ahvol milletlerning hayotida ayrim o'rin egallagan yeziq usulida ve edebiyatida ko'rilmoqda. Bugün ma'lum bo'lgan barliq yeziklar ve edebiyat türleri bu xil yüz uçurishning ta'sirida barliqqa kelgan. Özünün coğrafiyelik o'rni ve tarihi rol bilen milletler arasında alayda bir o'rin egallagan Türk toplarıdımı bu holat yuz bergan. Uyghur edebiyatı bizga bir qancha xil yeziq orqali meros qolgan. Bu yeziqlardan birisining boshqalarining Türklarga qo'shni bo'lgan millatlarning vositasi bilan maydonga kelganligini ve Türkçünün xususiyatlariga ko'ra ancha muncha o'zgartirilganligini ancha qiynalmayla aniqlayolamiz. Birinchi, tarixda tunji bo'lib Türk nomini bugungi Türk tilida xotirlagan Köktürk yeziqining boshqa bir yeziq asosida yaratilganligi haqidagi bir muncha nazariyalarning hech qaysisi isbotlanmadi. Köktürk yeziqining nihoyat qadimki davrlardan biri Türk yeziqi sifatida qo'llanib kelinganligiga shubha yo'q. Mənbəs haqidagi qarshi fikir isbotlangan qadar bu yeziqning Türk millatiga oid ekanligini bayon qilish uchun ilmiy bir to'sqinlik yo'qdir. Keyingi tadqiqotlar buning Türk millatining o'z mulki ekanligini ko'rsatmoqda. Orxun abillərində və onundan burunqi davrga oid bo'lishi kerak bo'lgan Yenisey abidlərində nəhayət zo'r mahorat bilan qo'llanilgan ve Türk milletinin bu devirlerde ne kadar yüksek bir kültüre ega ekanligini ko'rsatib beradigan bu yazık Türk tili üçün en aptlik şekilde işlengen. Bu mükemmellikning asarlarning mahsuli ekanligini tasavvur qilsak, bu mükemmellikning asarlarning mahsuli ekanligini tasavvur qilsak,
bu yazıqning qo'llanishga boshlagan davrining tarixini xeli ko'p asr oldiga surishga to'g'ri keladi. Sharqshunoslarning bir qismi bu yazıqni faqat tosh ustiga yozish uchun qo'llanganligi taxmin qilishganida. Turpan kashfiyotidan keyin buning turmushdami qo'llanganligi va boshqa yazıqlarga o'xshash iste'mol qilinganligi ma'lum bo'ldi. Chunki Sharq Turkistondan, Şinjandan, Uyg'uristondan tepilgan ve bu yazık bilen yazılgan eserler qog'oz ustiga yozilgan edi. Sharqi Turkistonda tepilgan ve Türk kültürünün şahidi bo'lgan eserler ishida bir kichik qog'oz parchasi bor. Kichikligiga qaramay, zo'r bir ma'noni ifoda qiladigan bu qog'oz parchasi Turpan atrofida saqlangan ve qurilgan vaqti 6-7 asrlarga oid bo'lish ehtimoli bo'lgan bir binodan topilgan. Bu qog'ozning bir tarafida uchqurliq bir tekst bor. Bu qurlarning üst tarafida Orxun abidalaridan biroz farqli holda Köktürk yazıqının 16 harfi yozilgan. Aslı tarafida mani yazıqı bilan buning o'qilish usuli ko'rsatilgan va Thompsonning aqli Orxun abidalining sirini yechishning ochqishini topmagan bo'lsa, o chog'da bu Türk kültür abidalining siri mushu shakl bilan echilgan bo'ladi. Türk kültürünün taraqqiyotida milliy mavjudlikni qandoq tavranmas bir bog' bilan bog'langanligini ko'rsatish uchun bu uchqurli qo'l yozma parchasidan texmi cho'ng dalil izlashning lozimi yo'q. Ikkinchi, Uyg'urcha hujjatlarda eng ko'p qo'llanilgan yazık So'g'di yazık asosida yaratilgan Uyg'ur yazıqıdır. Uyg'ur yazıqı Uyg'urlar orasida burqanchiliklarning rasmiy yazıqidek tushuncha paydo qilgan. Qo'llanilgan sohalarining kengligi sababidan keyincha xristianlar va manichilarning diniy asarlarimi bu yazık bilan yozilishga boshlagan. Şinjandagi ekspeditsiya davomida qo'limizga tushgan va mazmun jihatdan, ya'ni Sharq Turkistondagi ekspeditsiya davomida qo'limizga tushgan va mazmun jihatdan diniy xarakteri bo'lmagan asarlarning hammasi butunlay mush yazık bilan yozilgan. Uyg'ur yazıqı bilan yozilgan asarlar san'at nuqtasidan bir qancha davrga ayrildi. En qadimgi davrga oid bo'lgan parchalar har vaqt go'zal yozilgan va imlosi to'g'ri edi. Türk tilining bo'lma Uyg'ur davrining tadqiq qilinishi uchun muhim bir manba tashkil qilgan va 1066-yili Hijriya 466-yili Öpçörüs yozilgan Mahmud Qashqarining Divani Lug'ati Türk nomli asarida Uyg'ur yazıqı umumiy Türk yazıqı sifatida qayd qilingan ve bu yazıqning bir örnekini berilgan. Qashqarining bu xotirasi bir jihatdan Uyg'ur yazıqının bu asar yozilgan yillarda Türk toplari ichida hukmron yazık ekanligini ko'rsatsimi, yana bir jihatdan Qashqarining shu davrdagi kultur vaziyatining umumiy ko'rinishini ko'rolmaganligi bilan munosabatli edi. Qashqari shu davrning faqat so'zlanayotgan Türk shiorlariga ahamiyat berib, Türk tili va kulturining uningdan burungi davrlari yoki Türklarning İslamiyetning sirtidagi adabiyoti bilan uchrashmaganligi uchun İslamiyet sirtidagi milliy boyligimizni tilga ilishni lozim ko'rmagan bo'lsa kerak. Her holda Qashqarining Köktürk ve mani yazıklarının bo'lganligidan xabar bermaslikka diqqatni tortadi. Uchinchi, Uyg'ur yazıqının manbasi bo'lgan So'g'di yazıqı bilan yozilgan asarlar Türkçe asarlarga nisbatan az uchraydi ve mevcut hüccetlerime texiş nashr qilinmadi. To'rtinchi, mani edebiyatning bir qismi mani yazıqı bilan yozilgan manichilar qo'llangan bu yazık ular bilan birlikda g'arbdan kelgan. Manichilarning go'zal san'ati yuksak mahorat ko'rsatganligi ma'lum. Shu vajidan mayli mani yazıqı bilan bo'lsin yoki Uyg'ur yazıqı bilan bo'lsin, mani diniga oid Uyg'urcha yozilgan asarlar san'at nuqtasidan eng go'zal asarlar qatoridan o'rin olgan. 5. Suriye yazıqı bilan Türkçe yozilgan asarlar nisbatan az. Bular ko'pincha Hristiyan diniga oid hujjatlar bo'lib, dini mohiyati bo'lmagan asarlar azli bir qism tashkil qildi. 6. Brahmi yazıqı bilan yozilgan Türkçe asarlar texi nashr qilinmadi.
Qolumuzdaki bu xil hüccetlerinin bir qismi sanskritçe Uygurca lügatdan ibaret. Bir qismi bolsa Tibabatga aittir. Brahmi ve Sürye yazıklarında Süryani demekçi bu. Tibabatga ait hüccetlerinin buluşı ihtimal bu yazıklarının Uygurlar arasında xili keng bir türküm kişiler içinde qo'llanganligidan bolsa kerak. Şərq Türkistandan topilgan ve Uyghur Türkçesi devriga ait bo'lgan asarlar keng Uyg'ur adabiyotning faqat kichkin bir qismini tashkil qiladi. Chunki dunyo urushi qadar ilib berilgan tekshirishlar nihoyat ahamiyatli bo'lsa-mu, bu mamlakatning boshdan o'tgan barliq davrlari va bu davrlarning butkul sabablarini o'z ichiga olgudek darajada emas edi. Bugun qadar qo'lga keltirilgan natijalar bu sohada texi ilib berilgan va ilib berilishi zarur bo'lgan tadqiqotlar haqida yaxshi bir fikir berdi. Bugün bir muncha muhim masalalarning yo'ritilishi kelgusida bu yo'lda qilgan ishlarimizga bog'liq bo'lmoqda. Shuning uchun bizning bu yerda Uyg'ur davrining adabiy taraqqiyoti haqida so'zlaydiganlarimiz bu adabiyotning tamomini o'z ichiga ilishdan yiroq bo'lib, mavjud materiallarni faqat nashr qilingan qismiy asarlar bilanla cheklanadi. Birinchi, qo'limizga Uyg'urcha hujjatlarning ko'p qismi diniy asarlardir. Chunki bu asarlar Burqon yoki boshqa dinlarga oid ibodatxonalardan topilgan. Uyg'ur shaharlarining dunyoviy masalalar bilan mashg'ul bo'ladigan organlarning borligi aniq. Xarobalarda planliq turdagi tekshirish davomlashtirilsa, buning o'tirib chiqishi shubhasizdir. Diniy hujjatlar ishida bularning ko'pinchisini tashkil qilgan Burqon haqidagi asarlar orasida eng ibtidoiy diniy tushunchalardan tortib, eng yuksak falsafiy tahlillarga qadar turli asarlar mavjud. O davrlarda ilmning bir muncha tarmoqlarining din chemberiga ichida tadqiq qilinganligini ko'z oldimizga keltirgan bo'lsak, bu asarlardan chiqarilgan natijalarimizning mo'l va kengligini tushunib yetgili bo'ladi. Altın Yaruk, Maytır Simit qatarlıq yüksek eserler işide bizning tasavvurimizda ko'proq diniy va falsafiy atalgılar bor. Bu xil asarlar yoki xos yoki qo'shni millatlarning tilidan tarjima qilingan. Lekin turk tili bularning hammasida o'zining mavjudligini va xususiyatlarini qo'g'dagan. Eng qiyin bo'lgan hindicha va xanzucha diniy atalgılarmi Uyg'urchaga tarjima qilingan. Ikkinchi, topilgan hujjatlar orasida adabiy asarlar ancha-muncha uchraydi. Mavjud adabiy parchalarning ko'pchiligi diniy mohiyatda edi. Lekin go'zal turk she'riyat san'atini ko'rsatib beradigan parchalar yo'q emas. Keyingi yillarda bu davrdan qolgan turkcha nazmlarni o'z ichiga olgan majmualar topildi. Bulardan 2000 misraga yaqin bir qismi qadimgi turk she'rlari degan nom bilan Türk Tarix Kurumu tarafından nashr qilindi. Bugün Uyg'urcha hujjatlar saqlanayotgan kutubxona va muzeylarning jurnallarida Uyg'ur adabiyotinin bu qismiga mansub materiallarning borligi shubhasizdir. Uyg'urcha asarlar planli holda tadqiq qilinib, nashr qilinmaganligi uchun bularga texnicha navbat kelmadi deymiz. Uchinchi, qo'shnilarning ta'siri bilan bo'lsa-mu Uyg'urlarda tibobatchilik xilli taraqqiy qilgan edi. Davrlarning tajribasi orqali aniqlangan doğru tarkiblardagi ham moddalar turk vatanida o'silgan va turkcha ism bilan atiladigan o'simliklar edi. Bu xususda bir fikr bildirishga yorug'idek hujjatlarning bir qismi nashr qilindi. To'rtinchi, Uyg'urlar astronomiya ilmidan xabarsiz emas edi. Qo'limizdagi hujjatlardan yulduzlarning harakatining aniqlanganligi ma'lum bo'lmoqda. Sayyoralarning harakatini aniqlagan bir Uyg'ur hujjati Berlin rasadxonasi tarafından tadqiq qilingan va uningdagi ma'lumotning to'g'ri ekanligi isbotlangan. Afsus, qo'limizdagi vasiqalar bu xususda ko'proq ma'lumot bergidek mohiyatda emas. Bu xil parchalarga asoslanib Uyg'urlarda rasadxonaga o'xshaydigan bir organning bo'lgan yoki bo'lmaganligi haqida bir narsa deyolmaymiz. Bu xususda keskin bir hukm chiqarish uchun kelgusidagi tadqiqotlarni kutishimiz lozim. 5. Uyg'ur kalendari masalasimi texnicha hal bo'lmagan, ammo nihoyat muhim bo'lgan masalalarning biridir. Eng muhimi, Sharq Turkiston, Şinjan keyingi davrlarda qo'shnilarning ta'siri ostida qoldi.
Şunun üçün hökumət təşkilatı bilan əlaqədar bolğan kalendar meselesindəmi ularning ta'siriga uchragan bo'lish ehtimoliga yaqin. Lekin bu qo'shni millatlar bilan bo'lgan munosabatni tadqiq qilgan ilm sistemasi Uyg'ur kalendarining bevosita holda hindilar, Tibetlar yoki Xanzularning kamiganligini bayon qilmoqda. Bu qo'shni millatlar bilan bo'lgan munosabatni tadqiq qiladigan ilm sistemalari Uyg'ur kalendarining bevosita holda hindilar, Tibetlar yoki Xanzularning kamiganligini bayon qilmoqda. Yani qayta devettim qadrli qarindoshlar. Qani bu? Mana. Bu qo'shni millatlar bilan bo'lgan munosabatni tadqiq qiladigan ilm sistemalari Uyg'ur kalendarining bevosita holda hindilar, Tibetlar yoki Xanzularning kamiganligini bayon qilmoqda. Texmi qadimki davrlardan qolgan vasiqalar qo'limizga tushmaguncha biz bu xususda qat'iy qilib bir narsa deyolmaymiz. Lekin bugunga qadar Türklerning bu sohadagi o'ziga xos usullarini boshqalarni o'rganganligini ko'rsatib turadigan har qanday bir vasiqa hech kimning qo'liga tushgani yo'q. 6. Astrologiya, ya'ni falchilik. Bayatı nima dedik? Uyg'ur kalendarida, ya'ni astronomiya to'g'ri. Hozir astrologiya, falchilik. Eng qadimgi davrlardan biri har bir millat mashg'ul bo'lib kelgan bir soha bo'lganligi uchun Uyg'urlardan bu xil adabiyotni ushirtimiz. Uyg'urlar bu sohada xeyli kuch chiqarib bir muncha asarlarni yaratgan. Bulutma palnama Şinjandagi turli yoziqlarda yozilgan Türkçe hujjatlarning hammasida mavjud. 7. Uyg'urlarda ijtimoiy hayotning qanday shaklda davomlashganligi haqida texnicha aniq bir fikrga erishamadik. Lekin qo'limizdagi savdo va muomala hujjatlarining yaqindan tadqiq qilinishi bilan bu sohaning oydinlashtirilganligi shubhasizdir. Bularning tadqiq qilinishi yalnız Uyg'urlarning ijtimoiy turmush shaklini aniqlash uchun emas, balki yana uningdan burunqi va uningdan keyingi davrlar haqida bir tushunchaga erishishimizga foydalidir. Mishada bir gapni deb qo'yay. Doktor Abla Turan qarindishimiz mana shuni deb bergandi. Eng yaqin o'tadigan Yaponiyada bir Uyg'ur tadqiqotini qilgan odam bor ekan. Shu Budda, Dunxonda topilgan asarlar uchun Uyg'urlarning qadimki zamondagi yani Budizm davrida balkim Qo'ja Uyg'ur xonadonligi qachon topilgan asarlarda topilgan nimalarda tijorat to'xtamlari bor ekan. Shu tijorat to'xtamlarini qaraydigan bo'lsak, o qadar mukammalki u to'xtam deydi. Hozir bizning shu Yaponiya tuzgan to'xtamlarimiz bor, o darajada unchalik emas. Yani ishqilib bek mukammalkan shu davrga nisbatan hozirmi shu mukammallikni saqlab qolaylik degandek ashuna gapni qilibdi ekan. Bu to'g'ri izinib baqsak bo'ldi qadrli qarindoshlar. Endi 8. Tarix va sayohatga oid asarlarga texi erishilmadi. Uyg'urcha asarlar topilgan mahallalar asosan diniy mazhablarga oid bo'lganlikdan shu davrning tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan asarlarga mushu dinlarga aloqador qo'lyozmalardan iborat. Bu yerda alohida tilga ilishga arziydigan bir asar bor. Jungodan Hindistonga sayohatga borgan va bu davrning muhim bir shohidi bo'lgan Xanzu sayyohi Xuanzangning Xanzucha yozilgan bir sayohatnomasi bor. Bu sayohatnoma shu vaqtlarda Uyg'urlar tarafidan o'z tiliga tarjima qilingan. Buningdan 3 yil ilgari 1930-yili deydi. Madem 33-yil yozganda buni maqolani. Bu asarning bir qismi Şinjandan, Sharq Turkiston topilgan. Fariz Milliy kutubxonasi tarafından setib olingan bu asarning bir qismi bugun Beijing kutubxonasida saqlanmoqda. Kamtik bo'lganiga qaramay, muhim ahamiyati bo'lgan bu asarning Uyg'urcha tarjimasi asliga nisbatan taxminiqdir. Jungu yoziqi yot millatlarning so'zlarini yozishga mos kelmaganlikdan Xuanzangning sayohatnomidagi qabila, mamlakat va shahar nomlarining bir qismi
bugünkü kadar aniqlanmadı. Bu eserning Uyg'urcha tarjimasi orqali bu kamchiliklar biroz bo'lsa to'ldirildi. Yuqorqi sharhlardan ma'lum bo'lganidek, Uyg'ur adabiyoti tür jihatdan nihoyatda boy edi. Bir millatning kultur hayoti bilan munosabatli bo'lgan barliq sohalarda bu xususda bizga ma'lumot beradigan asarlar bor. Asarlarning ko'pligi va chetildigan sohalarning kengligi tabiiy holda Uyg'ur tilining qo'llanish iqtidorini ko'rsatib beradigan misollarning ko'paymakda. Uyg'ur adabiyoti kundalik hayot bilan aloqasi ozdek, misol ko'riladigan tarjima asarlardami keyingi davrlarning yot kültürge bağlanışı bilen seliştirgili bo'lmaydigan derece yüksektir. Bu asarlardan foydalanish uchun avval bularni nashr qilib, zarur bo'lgan materiallar bu sohada tadqiqot bilan shug'ullanadiganlarga yetkazilishi kerak. Buningda tunji vazifa tilshunoslar ustiga tushadi. Türk Til Tədqiqat Cəmiyyəti meydana kelgan qadar bu sohani tadqiq qiladigan bir tashkilotimiz bo'lmaganlikdan bu asarning nashr qilinishi faqat ayrim kishilarning shaxsiy emgeklari bilan ro'yobga chiqdi. Shu sababli mavjud Uyg'urcha asarlarning faqat ozla bir qismi nashr qilindi. Uyg'urcha asarlarni nashr qilishda avval tekst to'g'ri o'qilishi va mazmuni yaxshi tushunilishi kerak. Chunki bugunga qadar davomlashtirilgan tadqiqotning asosiy nuqtasi so'zliklar va ularning ifoda qilgan ma'nosini aniqlash bilan markazlashib qoldi. Uyghur yazıqının türk tili tavuşlarını ifade qilish uchun yetersiz ekanligi va tilning eng muhim bo'lgan sada, ovoz xususiyatlarini aniq ko'rsatmaganligi, bo'lib keyingi davrlarda imlosini qolib ketganligi ma'lum. Bugungi turk shivalari haqidagi selishtiruv tadqiqotning yordami bilan hozir Uyg'urchaning to'g'ri o'qilishi qisman kafolatga erishdi. Bu kadar qadimiy bir davr ve keng bir sohada bu kadar ko'p miqdordagi mavjud adabiy materiallarning tilimiz uchun zo'r bir manba tashkil qilishi shubhasizdir. Uyg'ur turkchasi turk tilining taraqqiyotidagi bir burilish nuqtasi hisoblanadi. Chunki Uyg'ur turkchasi, ya'ni Uyg'ur davriga oid turkcha, chuvosh va yoqut lahjalaridan boshqa bugünkü barlıq Türk şiveleri üçün bir ana til mahiyetinde idi. Bugünkü şiveler Türk tilinin taraqqiyot qonuniyati jihatdan Uyghur davri Türkçesinden ayrılıp çıqqan. Bugün ayrım şivelerinin xususiyatlarida ko'rinadigan taraflar Uyghur Türkçesi davrida bir til ichida va shu tilning to'liq huquqli elementlar holida mavjud edi. Bugünkü şivelerinde Uygurca bilen izohlash qabul qilishga bo'lmaydigandek ko'rinadigan ba'zi taraflarimi duch kelamiz. Biz buni Uyg'ur davriy turkchasiga xos shiva farqlari orqali sharhlaymiz. Buni aniqlash Uyg'ur turkchasining turk tilining taraqqiyot tarixi va bu taraqqiyotning yo'li va qonunni bekitishda naqadar muhim bir o'rin ekanligini ko'rsatib berishga yetarlidir. Debtu Rashid Ahmed Arati merhum alim. Demek bunu şunda okup ettik mi de kadarlı qarindoshlar shunday qilib 1 soat 3 minut o'tibdi. Mana shu to'rbetning paylaninglar qadrli qarindoshlar, meni do'stimning to'rbeti bu. Yani Rashid Ahmed Aratiniki rasm ekan bu. Demek Yusufcan Yasin degan odam Dıma Allah razı olsun Uygurca tercüme qilib yaptı. Oşunday gap bir-birimiz paydalanadigan gap qadrli qarindoshlar. Davasa bugünkü tadbir yasin derslerim tamam bo'ldi. Allohning o'ziga omonat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.